السلام عليكم. وعليكم السلام. خب سردار سن برگن تکلیف بویچه تندردن اوتالمدی باشقا تکلیفیم بارمه؟ خاضر چه یاق اونده بوش سن ای بوله آل منه بلرین Negadir ishlarim bitmayapti-da Shu xayol ruhimdan ketmayapti-da O'ylanib o'ylanib topdim javobin Dadamning duosi yetmayapti-da O'ylanib o'ylanib Topdim javobin dadamning duosi yetmayapti-da Omadim axtarib el shahar kezdim besamar kezdim-da darbadar kezdim Men shuni angladim men shuni sezdim dadamning duosi yetmayapti-da Men shuni angladim Men shuni sezdim Dadamning duosi yetmayapti-da Tosar damonlar o'ta olmayapman Baxt kishi bir qadam tuta olmayapman Yetma deganda yeta olmayapman Dadamning duosi yetmayapti-da Dadamning duosi yetmayapti-da Charchagan ko'zim kulsaydi yarimdan oshmagan ko'nglim to'lsaydi kech yo'q bir tushimda duo qilsaydi dadamning duosi yetmayapti-da dadamning duosi yetmayapti-da Duodan omadim esh bo'larmidi G'anim ham do'st bo'lib esh bo'larmidi Bahromning ham ishi besh bo'larmidi Dadamning duosi yetmayapti-da Dadamning duosi yetmayapti-da Bahromning ham ishi besh bo'larmidi Dadamning duosi
yetmayaptı-da. Dadamning duosi yetmayaptı-da. Dadamning duosi, dadamning duosi, dadamning duosi yetmayaptı-da.